Assalomu alaykum jigarlar, yaxshi so'z bo'lmasa charchamayapsizlarmi? Sotilgan qaytganlaringizni abzor qilamiz. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Aka zo'rmisiz, charchamayapsizmi? Qaytdimi, sotildimi aka? Qanchadan qaytdi? 42 dan qaytdi. 42 dan. Yili nechchi? 2008. Yurgani qancha? 323 ming aka, ha? Metallari bor. Kraska qanday? Kraska sal bor aka. Petnolari bor. Nomerini aytvoring. 99. 99-li? 094 21 bo'ldi. Xo'p, telefon qilasiz akalar, xizmatga Nexia 2. Xo'p, Matiz qaytdi, Tiko qaytdimi, sotildimi aka? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi aka? 26. 26, yili nechchi? 97. Yaxshi turgan ekan do'stlar. Nomeringiz bor-a? 99. 99 741 743 743 78 78. Benzinda? Propanda. Propanda. Kraska qanday kraskasi? Konsener bor. Kraska qanday? Kraskasi bo'lgan. Azish pulli bo'lgan, ha? Pulli azish chip olgan ekan mana. Konsenerlar ham bor ekan deganlar. Damas ko'ramiz hozir. Deganlar, like bosib obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Xohlasa. Jabi qaytdimi, sotildimi aka? Qancha? Qanchaga? Qanchaga sotdingiz? Ya odamlarga hayronsizlarda, har xil gapiradi. Xo'p deganlar, keyin like bosib obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Keyin o'zingizlar ham bilasiz, Instagramga, YouTubega, Telegramga bittada hammasini qo'yib beramiz tekinga. Xo'p, mashinalarni sotmoqchi bo'lsangizlar, dehqon bo'lsangizlar, otib yubormasanglar narxini tepaga qaratib, arzonroq aytib qo'ysanglar, xo'p, ekran turgan nomerlarga telefon qilsanglar, sotib beramiz do'stlar. Sotilguncha bir so'm pul olinmaydi, sotilgandan keyin 1% olinadi, ya'ni 50 million bo'lsa 500 ming so'm pul olinadi do'stlar. Sotilmasa 1 so'm pul olinmaydi, o'shaning uchun bemalol murojaat qilinglar. Hozirgacha 3 ta mashina qo'ygan bo'lsak, 2-tasi sotildi do'stlar. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Qanjalar Nexia 3 kelyapti, xudo xolasa Nexia 3 ham so'raymiz yilini. Qaytdimi? Assalomu alaykum, bu sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Qanchadan qaytardingiz? Shuni 1 minut. 12 dan. 12 dan. Yili nechchi? 27. 20, 85 ming yurgan ekan. Metallari bor-a? Kraskasi tozami? Toza. Nomeringizni aytib keting. 94-li. 208 0204. 0204. Mayli aka. Bemalol telefon qilib gaplashasizlar deganlar, qiziq bo'lsa Nexia 3. Deganlar, jentrani so'raymiz. Buni sotib yubordikmi, qaytaryapmiz aka? Qaytdi. Assalomu alaykum. Qanchadan qaytardingiz? 145 bo'ldi. 145 bo'ldi. Yili nechchi? 2020. 20-yil. Yurgani 84 ming. Metallari bor. Kraska tozami? Yo'q, metani yo'q, kraska toza. Kraska toza. Nomeringizni aytib keting. 88-lik. 88-lik. 709. 709. 3987. 3987. Yuklari ham bor ekan deganlar. Buni bolalar gaplashib. Qildik-ku uni. Mana odam oldiksin. Qildik bu. Qo'y qildik. Yo'q, qaytdi. Bu aka, assalomu alaykum, qaytdimi, sotildimi? Qaytadi bu. Sotildimi, qaytdimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 100 million. Sotib oldingiz, ha? Yili nechchi? 24. Bo'ldi aka, barakasi bo'lsin. 100 millionga baraka bo'lsin desa, mana akalar sotib olibdi, 24-yil Damas. Jigarlar. 105 gacha edi Damaslar ham. Narxlari mana tashadi, 100 millionga tushib qoldi. Assalomu alaykum, bobo, qaytardingizmi, sotdingizmi? Qanchadan qaytdi? 90-dan. 90-dan, yili nechchi? 14. 14, 262 ming yurgan. Metallari bor-a? Kraska tozami? Kraska toza. Nomeringizni aytib keting. 93-lik. 93-lik? 229. 229. 39-66. 39-66. Petlonsi bormi? Ha, orqada. Orqada mana shu joyda petlonsi bor ekan, qolgan joyi radnoy ekan deganlar. Men mana telefon qilib gaplashasizlar. Pasif bilan ko'ring hozir. Assalomu alaykum, qaytdimi, sotildimi aka? Qaytdi. Qanchadan qaytdi aka? 75 million. 75 milliondan. Pravega qancha? 3 kurik. 3 kurik yurgan. Kraskalari toza. Kapotda ozgina bor. Ozgina petnosi bor. Mittani bor-a? Nomeringizni aytib keting.
59 594 bo'ldi aka, rahmat. Bo'lmoqchiman qilib lasetda qiziq bo'lsa gaplashasizlar deganlar. Qochmasa ekan mayli. Mayli, hech kelmasdi-da. Buni ham so'raymiz oldin. Assalomu alaykum, aka, zo'rmiz, chashmasin. Bu qaytdimi, sotildimi aka, mayli. Qaytdi aka. 2019 yil. Kitor, a? 160 mingga. 125 mingdan qaytdi. 225 mingdan qaytibdi. Krashalar toza. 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 Nomeringizni aytib bering. 97-167 87-167 87-77 Xo'p, mana bu qiziq bo'lsa, men bilan gaplashib, savdo qilasiz deganlar. Nima deb ketdi mana? Akamiz shoshilayotgan ekan. Yarmas ekan, mayli. Aka, bu qaytdimi, sotildimi ulardan? Qanchaga? 75. 75. Yili nechchi edi? 15. 15 75ga ulardan sotilibdi do'stlar, grantdan, a? Qaytdimi, sotildimi aka, mana? Sotildi. Qanchaga? 100 yangi. 100 nechchi? 10. 10. 24mi? Ha. 24 100 10 ga sotilibdi mushona akalar. Xo'p. Mana namoz o'tib ketdi, ulgurmaymiz endi akalar, qilib qolamiz. Bu sotildimi, qaytyaptimi aka? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytyapti? Soda bo'lgan yo'q aka. Bo'lgan yo'q. Nomer aytib ketdingmi bo'lmasa? Yili necha o'zi? Yili 16. 16. Nomeringizni ayting. 90lik. 90lik? 009. 009. 9130. 9130. Kraska tozami? Kraska bor, kapot bilan kirildi. Kapot bilan kirildi, kraska bor. Metallari bormi? Bor. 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 Qancha pravi yurgan? Pravi 2 kurga aylanganmi? 2 kurga aylangan. Bo'ldi. Qancha aytgansiz narxini o'zi? 95 dan oshsa berib yuborar ekan deganlar mana. Jentra qizim bo'lsa. Aka, bu qaytdimi, sotildimi aka? Qaytdi. Qanchadan qaytardingiz aka? 120 dan. 120 dan 144 ming yurgan ekan, ha? Yili nechchi? 19. 19. Nomeringizni ayting. 95. 95 lik? 243. 243. 1943. 1943. Kraska tozami? Toza. Toza. Metallari bor, ha? Bu metallari bor, kraskalari top-toza ekan deganlar. Qiziq bo'lsa telefon qilinglar. Kobultimdagi. Qanday tiqilib qoldi mashinalar bor, nima endi? Ishani hisobiga. Mashinalar oqayapti-yu. Bunday mashina ko'p. Ikkitasini sotildi hali. Aka, bu qaytdimi, sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytardingiz? 85. 85 dan. Yili nechchi edi? 12. 12 yurganichi? 160. 160 ming. Nomeringizni aytib keting. 94. 94 lik. 515. 015. 0072. 0072. Kraska tozamidi? Toza. Metallari bor, ha? Bor, kraska toza, metallari ham bor ekan. Do'stlar, bemalol telefon qilib gaplashib olasizlar. Boshmas ekan, mayli. Spash to'rib olamiz. Mayli. Boshmas ekan, mayli deganlar. Xafachilik bo'lmaydi. Aka, bu qaytdimi, sotildimi? Qaytdi. Bir minut to'xtab aytib ketsa bo'ladi-ku. Aytmaydi-da. Bu lava qaytdimi, sotildimi aka? Qanchaga? 68. 68 yili nechchi edi? 18. 18-18 sotilibdi bo'lsa lavom mana. Kobalt ko'ramiz, kobalt. Aka, bu sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? 120 milliondan. 120 dan. Yili nechchi edi? 2019. 19. Kraska tozami? Ha. Metallari bor. Hammasi bor. Xo'p, yurgani qancha? 195. 195 ming. Nomeringizni aytib keting. 97 lik. 97 lik. 194. 194. 0594. 0594. Mayli aka, rahmat. Xo'p, qiziq bo'lsa telefon qilasizlar, kobalt deganlar. Buni o'tib qaytdimi, sotildimi? 03 ekan, ha? 04. 04. Qanchadan qaytdi? 60 dan. 60 dan. Yili nechchi? 2012. 2012 yurgani? 76 ming yurgan. 76 ming yangida ekan-da, ha? Nomeringizni aytib keting. 95 lik. 95 lik? 770. 770. 62 76. 62 76. Kraska tozami? Toza. Toza. Metallari bor, ha? Propan. Propanda bo'ldi aka. Qaysi kanal? 04 qiziq bo'lsa telefon qilasiz. Mirjalol Media aka. Mana. Mirjalol Media. Aka, bu qaytdimi, sotildimi? Qanchadan aka? Yili nechchi edi? 23.94 dan qaytibdi deganlar mana.
Tamamız. Qaytdimi, sotildimi? Sotildi. Qanchaga? 80 million. Yili nechi edi? 20. Bo'ldi aka, barakasi bo'lsin. 80 millionni 2020-yilda ishlab chiqarilgan nima sotilib ketganlar mana. Qaytdimi, sotildimi? Sotildi. Qanchaga? 2023 20 million yurgan. 37 million yurgan. Qanchaga sotildi? 100 million ketdi. 100 millionga, barakasi bo'lsin aka. 37 million yurgan, 23 100 millionga ketibdi, do'stlar. Assalomu alaykum. Xo'p. Aka bu qaytdimi sotildimi? Qaytdi. Qanchadan? 70 milliondan sotildi bo'lsa. Shoshilatdi, narxini aytib kelsan, umrini aytib kelsa sotiramiz mashina. To'g'risida. Qayer reklama, pullik reklama bepul bo'lyapti hozir. Issiqda turib olyapmiz-da, misol uchun. Ikki uchta mashina olaylik, xudo xohlasa. Bu sotildimi, qaytdimi? Sotildi. Qanchaga? 86 million 500 ming. Yili nechi edi? 22 dekabr 23. Qancha yurgandi? Kelganimiz ko'proq 1 kir. 1 kir yurib qo'ydingiz shaharda. 22 dekabrda chiqqan ekan, 1 kir yurgan ekan do'stlar. Sotilibdi shu mashinamiz. Bu qaytdimi, sotildimi? Rasman. Sotildi. Qanchaga? 100 ming. 100 ming. Yili nechi edi? 19. 19 110 millionga Nexia 3 mana diskalari bilan sotilibdi do'stlar, ravona. Bu Nexia 3 sotildimi, qaytyaptimi? Qaytyapti. Qanchadan qaytdi? 110 ning yili nechi? 20-yil. 20-yil. Yili nechi? 58 ming. 58 ming. Nomeringizni ayting. 88. 88. 848. 3663. 3663. Kreska tozami? Metanlar bor, ha? Eshik almashgan. Bir eshik almashgan. Metani bormi? Metani bor. Bo'ldi aka. Metani bor, bitta old eshigi almashgan ekan deganlar mana. Brizvishi ketdimi? 19. 19 Brizvishi ketdi deganlar mana. Xo'p, margisi 110 million ketdi bu qilingan mashina. Spar qaytdimi, sotildimi aka? Qaytdi. Qanchaga? Qanchadan? 108 dan. Yili nechi edi? 23 108 dan qaytibdi bu. 13 dan 23 dan qoldi. Xo'p, do'stlar. Xo'p, like bosib, obuna bo'lish ishlaridan chiqmasin, mana oxirgi kobut kelyapti, o'shani olamiz, shundan yakunlaymiz deganlar. Sizlar paddishga laykinglar da, sizlar bitta dona laykinglar bizga paddishga. Sotildimi, qaytdimi? Qanchaga? Qanchaga? 110 millionga bari ko'p ketibdi deganlar, oxirgi mashinamiz.